Данлашта дашмай. 10 йиллик тажрибага эга бўлган Sog Savdo интернет магазини сиз учун сифатли, табий ва синовдан ўтган маҳсулотларни тавсия этади. Бизда фақат эркаклар учун эмас, аёллар учун ҳам маҳсулотлар мавжуд. Юздаги қора доғлар, ажинлар, сепкинлар, миома, киста, иммунитетнинг тушиб кетиши, семизлик, сочларни хартараганда тўкилиши ҳамда кам қувватлилик каби касалликларга дуч келишади. Юқорида келтирилган касалликларга бизда 100% табий ва сифатли mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin O'zbekistonning Ukraina bo'yicha neutral siyosati uchun minnatdorchilik bildirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin O'zbekistonga Ukraina bo'yicha betaraflik va muvozanat uchun minnatdorchilik bildirdi. Qayd etilishicha Putin O'zbekistonga tashrifi chog'ida Mirziyoyev bilan Ukraina masalalarini muhokama qilgan. Prezident Mirziyoyev shubhasiz Ukraina inqirozini tinch yo'l bilan hal etish tarafdori bo'lib, u Ukrainada sodir bo'layotgan voqealardan xavotirda ekanligini bildirdi. Biz O'zbekistonning siyosati betaraf va juda muvozanatli ekanligini uchun prezidentdan minnatdormiz degan Rossiya rahbari. Shuningdek, Putin Mirziyoyev bilan Afg'oniston masalasini ham muhokama qilganini aytdi. O'zbekiston oldida turgan muammo bu jahon okeaniga, dengizlarga chiqishi muammosi, buning hammasi aniq. Bu yerda turli xil variantlar mavjud, jumladan Afg'oniston hududi orqali logistikani rivojlantirish, logistikaning barcha turlari, quvur transporti, temir yo'l transporti, avtomobil transporti, energiya resurslari, elektr energiyasi va boshqalarini yetkazib berish va hokazo. Va albatta bu borada Afg'onistondagi barqarorlik O'zbekiston uchun ham, biz uchun ham juda muhim. Afg'onistondagi hokimiyatni Taliban nazorat qiladi va albatta biz Birlashgan Millatlar Tashkiloti darajasidagi barcha kelishuvlar amalga oshirishni ta'minlashimiz kerak. Jumladan hukumatda Afg'onistondagi barcha etnik guruhlarning ishtiroki. Bu nozik, juda muhim savol, lekin biz Taliban hukumati bilan munosabatlarni o'rnatishimiz kerak degan Putin. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya prezidenti Vladimir Putin O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Telegram yo'llab, unda mamlakatga davlat tashrifi chog'ida o'ziga va Rossiya delegatsiyasiga ko'rsatilgan qabul va mehmondo'stlik uchun minnatdorchilik bildirdi.